بسم الله الرحمن الرحيم بيت كبير كتا اوي دي المهجة سال شما الله بقوم من شنين شن ازر تتسلر هناك بيت انا ويرد اوي قنداي اوي خفيف م كبير م خفيف ينجل ديگن كبير قوسن اچه دي كتا سوز برگرلر شو كتا سوزدن برنا ترليمز قايسة بر ماس كيلسا هناك انا ويرد ديگن Baytun uy. Qanday uy bor? Baytun kabirun. Mana katta uy. Xafifun yengili. Zalika kubun. Bu ana zalika ana u va ana u stakan. Sari'un tez degani nazifun toza. Demak, nazifun toza deymiz. Zalika kubun nazifun. Ana u toza stakandir. Fil matbahi oshxonada sikkinun. Pichoq jiddan juda. Baridun sovuq, haddun o'tkir. Qaysi biri to'g'ri keladi? Fil matbahi oshxonada sikkinun haddun o'tkir. Juda o'tkir pichoq bor degani. Haza yawmun bu kun. Qanday kun? Ba'idun uzoqmi? Harun issiqmi? Demak, harun chiqadi. Tushadi. Haza yawmun harun bu issiq kun. Fil mustashfa shifoxonada tabibun shifokor bor. Qanday shifokor? Shahirun so'abun so'abun qiyin shahirun mashhur demak mashhur shifokor bor deymiz. Fil mustashfa shifoxonada mashhur shifokor bordir. Haza darsun bu dars. Qanday dars? Sahlun osonmi halvun shirinmi? Demak sahlun oson dars deymiz. Xo'p, bu yerda nima deyaptilar? Lawinil jumalal sahihata bil azroqi. Xo'p, to'g'ri gapni ko'k bilan bo'yab ber deyaptilar. Ana talibun jadidatun. Men yangi talabaman. Talibun bu yerda muzakkar. Talibatun emas. To'g'rimi? Shuning uchun jadidatun degi mana bu toni qo'yish xato bo'ladi. Jadidun bo'lish kerak. Ana talibun jadidun. Mana to'g'risi men yangi talabaman. Mana shuni chiroyli qilib bo'yab qo'yamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan.